Akalar, assalomu alaykum. Bir komplekt universal набор imiz tayyor bo'ldi. Qassobchilikka ham, oshxonaga ham, любой narsaga ketaveradi. Har qanday insonga подарка qilsanglar arziydigandan bo'ladi. Bizni ham, sizlarni ham xijolat qilmaydigandan bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, bu набор imizda 1 kilo 400 lik quyma boltasi bo'ladi. Tig'lari risoldan, soplari chinordan bo'ladi. Bir qator dizaynlarga baho beringlar, akalar. Suvoylarga qaytmaydi. Suvoyga qaytmaydigan maqsadda temir yurib ko'rsatib beramiz. Bismillah. Ko'rishinglar mumkin, qaytgan yo'q, garantiyasi bor, bemalol ishlataverasizlar. Bu набор imizda bir dona teri pichoqlari, tig'lari zanglamas klapandan, soplari tekstoletdan bo'ladi. Oxirgicha сплошной keladi, keskinlar garantiyalari bor. Eng qizig'i, qoni bilan, suv bilan qolib ketsa ham zanglab qorayib qolmaydi. Ancha yil xizmat qiladi. Bir dona chopqisi bo'ladi. Tig'lari zanglamas klapan, soplari tekstolet, oxirgicha сплошной keladi. Listlari qalin bo'lib chiqqan, suvoyga qaytmaydi, garantiyasi bor. Bir dona meva pichoqlari, go'sht bo'ladigan pichoqlari oxirgicha сплошной keladi. Tig'lari zanglamas klapan, soplari tekstoletdan bo'ladi. Umuman zanglab qorayib qolmaydi, garantiyasi bor. Keskinlarga garantiyalari bor. Inshaalloh ancha muncha suvoylarga ham qaytmaydi. Eng katta bo'g'izlaydigan pichoqlari, bir dona muskati bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu набор imiz yaqin bir qassob tanishlarimizga, qassob do'stlarimizga подарка qilsanglar ham, sizlarni ham, bizni ham xijolat qilmaydigan toza va sifatli, arzon bo'lgan набор imizdan. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud. Pastga raqam qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.